Короче, hammalarga assalomu alaykum. Bugun sizlar легендарный solo. Короче, men 3 yildan beri o'ynab kelgan akkauntimga bitta обзор qildim. Sizlar videoga like bosib, kanalimga bitta obuna bo'lsanglar. Agar shu video 3 kun ichida 50 like bo'lsa, keyingi videoni esa emotsiyalar jangi o'ynab yana bitta oladigan bo'laman. Bu videoga qatnashmoqchi bo'lganlar Telegram kanalimizga o'tasizlar, shulardan qatnashsanglar bo'ladi. Qani bo'lsam videoga let's go. Yo, короче, так, bizlar endi profildan boshlaymiz. O'sha profilni kelayotganda shunaqa profilda 61 ming level, 7600 like bor. Hali o'zim 16 marta master bo'lganim. Bir marta ekspert, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 marta ekspert bo'lgan ekanman 16 ichida. AKB reytingda 21 marta ekspert, 14 marta. O'shani четкий narsalar bor endi. Bugun endi karta kiramiz. Давай, ketdik. Endi bizlar набор larga kiramiz. Набор larda manaqa набор larim bo'lgan. Buni endi boya пропуск ochganman. Bir marta shuni olganman endi. Bu anime bilasizlar ham, buni hech kim ochish shart emas. Bu uchta turli animesi bor. Uchta turli anime kelgan, uchtasini ham tekinga berganlarni olib qo'yganman. Akim bor, bu bor, banditimiz bor. Bu mana bilasizlar. Bu ham normal bir yil oldinga chiqqan, buni jackpotdan tushirib olganman, lekin просто. Bular sizlarga qiziq emas manimcha. Давай, chapga ko'raylik. Так, bizada shunaqa, бля, bu bor, просто олдский narsa, eng old narsa. Bu bor. Bu yaqinda kelganlar bular. Yana oldlar deganlar qaysilar bor? Bu oldmi? Bu old emas. Так, old deganda bu yerda bizada bu Naruto chapkalar borgan aytgach, Naruto sochlarim sochmi. Bu bor. Bu bor, oldski narsa deganda bu bir qalpoqcha. Bu bor. Ikkala buni qo'yib olsam. Ko'p narsalar bor bizada. Har xil. Так, bunaqa chapga bor aytgancha yana bu yerda oldski. Endi men o'zimning, короче, nomga qaytib ketay. Так, bizlar niqobchilardan bunaqa niqob bor, buni boy bir olganman. Bu bor oldski, uni yaqinda olganman. Bu anime bor, uchta anime bandit bor. Bunaqa bor, bu bir qulpinoy bor, bilasizlarmi? Ana bir, короче, banan bilan qulpinoy oladi. Bu bor, qo'yancha, qo'y bo'zmi. Mana bu bir maxluq, bir bola, короче. Mana anna kim edi bu? Indiyskiylar odam qahramoni. Bu bor, bunaqasi bor, bu bor, jalab, buni qayerdan olganman man? Ебать, просто sizlardan bormi bolalar? Блять, niqoblar qayerdan? Buni ikkitasini bilaman, lekin bilaman. Jalab. Niqoblar, buni eshitib oling hozir. Yechib tashlayman. A bizada bu bor, ko'z. Qora ko'z. Bizada oz, judayam oz bizda. Endi futbolkalarga kelsak, buni bilasizlar, kechagina bir oy oldin chiqqan, buni suratni tushirib olganman 2 oymi. Bu bir bu banditning kiyimi. Bu endi 19 sezon, bu oldski eng 2023 ning, короче, master bo'lsang beradi endi 2023. Manimcha 19 sezon ekan. Hozir necha sezon o'zim bilmayman. Bu bor, bu qanaqa qilmaqidan keyin bu ham oldski, buni ham tushirib olganman, jackpotlardan buni ham jackpotga tushirganman. Bu bitta uchta anime, bu ham oldski. Bu yerdan yana bitta jackpot tushirgan bu olam. Bu нормальный, нормальный, нормальный. Bizada jalab. Bu freestyle chiqqan. Shuni qo'yib olsanglar ham bo'ladi, bolalar, sizlar freestyle deganlarga shuni qo'yib olsanglar ham bo'ladi. Bizada yana bitta oldski deganlari mana bu jalab. Voy, блядь. Ramazon oyida bo'lgan bu, Ramazon oyida ekan. Yana bittasi bu. Bunaqa bor, jalab, bu boylarga, бля. Boylarga o'xshagan shuni narsalar bor. Bu ham oldski. A bu ham oldski kurtka. Master bo'lsang berardi bu ham. Ana mana ham bor master kibritingga 35 sezon. Bu bor eng oldski. Manimcha buni shuni birinchi kiyimni olganmanmi? Mana oldski 20 sezon kurtka. Shu kurtka бля kayfda просто. Bu ham oldski. Bu ham bor mana oldski deganda. Bu mana bu bor. Bu hokkeychimi yo nimachi futbol paradlar chiqmi? Bir bola bu var yana bitta oldski, bular bu 2022lik narsa manimcha. Bular bor, endi bular yaqinda chiqqan. Endi mana bu bor oldski deganda. Bu bor. Manaqa bor manda. Bittada futbolkalar judayam ko'p. Mana bu oldski narsa bor. Ko'p borlar, так bundan bunga olib qo'yib endi. Так, endi futbolka shortlarga kelsak, bunaqa shortga bor, buni ham tushirib olganman. Нормально, bizga buni o'tsam, bu bor qanaqa qilmoq qilaman, короче, чёртик mana o'zi ishonaman. Shu unaqa чёртик bor, hozir yaqinda kelgan. Bularni, короче, to'rttasini jeb qo'ygan. Bu олдский чёртик imiz bor, bular bizlarda просто олдский 2000 necha 21mi shu bor, mana anime bor, uchta anime. Bu bor олдский, bu banditniki bor. Bunaqa yana bitta чёртик bor. Judayam ko'p bu yerda, endi ko'raversang. Har xil birovlar олдский emas. Yo'q, тапочка bor, ikkita тапочка. Ana animeng тапочка si bor ekan. Chalab, har xil krossovkalar bor, bilmadim men qaysi bir old ekan. Har xil narsalar bor. Endi emotsiyalarga kirsak, menda 31 emotsiya bor. Baribir bu bor, bilasizlar, buni bilasizlar. A bu nima emotsiyamiz 69 emas, 99 imizga tushib olganman. Ha, ko'p. Endi bu manimcha olganman. Buni bu 2023 bu ham oldski emotsiya, buni ham olmosga olganman, нормально. Buni ham shu anaqa тайный magazindan olganman bu ikkitasini. Bu 8000 ochko bo'lsa ham beradi. Bu ham shu 2023da eng birinchi bo'lgan emotsiyalardan biri. Bu ham shu tartibdan. A bu bor go deb o'ynaydigan, просто лучший. Bularni yursang bo'ladi, lekin yurolmasam lekin. Bu o'rgimchak emotsiyasi bor, Spiderman. Bu bor g'alaba qozonadigan. Bu o'ynaydigan bir master bor ekan. Bu bor anaqa ochko, bir craftlarni yaratasan, bir bo'la qolsin. Bu bor foydalanadi. Bu yaqinda chiqqan emotsiyalar. To'ngilgan bor sovuqdan. Bu bor endi trend bo'lgan, bilasizlar, trendni kim biladi shu trendni. Bu bor mashina o'ynaydigan. Ana bular bor. Oppa deb turadigan. Короче, endi bitta anime, короче, nima nimada? Shu bor, короче, tushib keladigan. Bitta kirib keladigan bor endi. Yaqinda ikkita bo'ladi, endi bittasi olmoqchiman. Endi mana bitta yerda yo'q. Bitta endi bor endi, так, budan bittasi bor mana. Bu boshqacha bir tezlik beradi. Yo'q, olmaganman. Bu yerda yana bu yerdan o'tcha bor. Og'ochga yonib tursang. Kolleksiyalarga kelsak, jalab, блядь, mana endi qiziqning endi boshlanadi. Voy jalab, buni qaranglar, bolalar, просто. Yo, jalab, bunga qaranglar, vo, bular nima bu? O, jalab, shu ham papkami? Jalab, bunaqa papka qanaqa qildim? Bolasizlarda ham bormi? E, jalab. Voy, блядь, bu kuchuk, kuchuk egizakmi? E, jalab, bunaqa ham bor ekan, ha, блядь. Блядь, просто вообще akkaunt degan, jalab, bu nima? Jokermi? Voy, блядь, просто akkaunt degan jalabskiy. Bular qayerda edi? Man hozir пиздец hayron qolganim. Чёткий bizni, ya, mana shuni qo'yib olayman. Bu yerdan qo'yancha bor ekan. Ichida bu qo'l chiqib turar ekan. E, bu bor, e, bunaqa. Man sotib olganman manimcha. Buni qo'yib просто olganman. Bu bor, ana bu o'tiradi. Nima qilyapti u? Sayryaptimi что-то, bu nima? Arvoh bu. Voy, блядь, bularga qaranglar, e, jalab odam turganiga qarang. Блядь, просто. Akkauntimda, блядь, o'zim nima bor ekanini bilmayman, jalab. Voy, блядь. Robotcha bor ekan bunda. Блядь. Bunaqa narsalar bor. Mana uch hozirgina mana ikkitasini chiqmoqchiman. Squid Game, Naruto, buni Narutodan sotib olganman manimcha. Qo'l sotib olmadim, блядь. Vaqt bor ekan, bo'lar vaqt. Vaqtni qo'yamiz mana, vaqtni qo'yaga. Bu yerda parashyutlardan normal parashyutlar bor bizda. Uchta bunaqa parashyutlarimiz bor, ular do'stlar. 2023ga bu yo'q, qayta 24ga bu. 25ga, 26ga. Bunaqa parashyutlar bor. Animeniki bor, bunaqasi bor. Блядь. Bular endi yaqinda kelgan, oldskilari hali kelmadi. Bular manimcha oldski bo'lsa kerak. Ебать, jalab. Mana oldski. Man do'stim bilan premiya vaqtimdagi bo'lgan parashyutlar. Jalab. Mana ебать, bunaqalar просто. Judayam to'pcha bor bu yerda. U jalab, jalab. Bunaqa yo'q endi. Voy, jalab. Buni qaranglar, buni qaranglar, ебать. Bunaqa chigirtka bor, bunaqa pingvin bor. E, bu. Bunaqasi bor, jalab, bunga qaranglar. Voy, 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 beri bor, berini sotib olganmiz. Voy, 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 bunaqa chaqmoqqa qarlar, chaqmoqqa bunaqa bor. Yoproq bor ekan bu daraxtning. Voy, bunga qarlar. Bunga qarchi changi bor ekan, yechala. Bunaqa bor. Voy, voy, chaqmoq. Yechala, bunga qarlar. Просто bular gitara bor, gitara mancha shuni birinchi olganman mancha. Yana bitta changi bor ekan, kosmik changi. Voy, bular bunga qarab uch mushuk aylanib turadi bitta. Бля. Aytilib. U bilan bu oldski bor, do'stimcha shuni bilan do'stimchani bitta ko'rib qolgandim. Do'stimchani buni qo'yib o'ynadi, o'sha do'stimchani taniysizlarmi? Kim bor? Taniydiganlar плюс qoldirishlar chatga, kommentga. Bu yerda men o'zimga yoqqan o'zi qo'yib olaman. Buni qo'yib olaylik kosmikchani. Bizlarda endi sakkizta ovoz bor ekan. O'zi chiqarmay qo'yibman endi chat. Так, biz mashinaga kelsak, menda bunaqa mashinadan Ferrari'dan 7 xilisi bor ekan. Просто jalab, voy, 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 voy. Mototsiklda 12 skin. Блядь. 12 ta skin olib tashlaganman. Bunaqalar jalab. Naruto. Bunaqasi bor. Sariq skindan ikkitasi. Блядь. Bunga qarang, jalab. Haqiqiy mototsikl просто. O'zimga nima bo'lyapti? Bitta to'rttasi bor bunaqasidan. Так, bunaqasidan bunaqalar bor. Menga bu yoqqan. Bu yerdan shuni to'rttasi bor, buni qo'yganman. Bitta uchtasi bor, bitta bittasi, bitta otcha bor. Lekin profilga kerak bo'lsak, ancha profil hech kimga qiziqmas sabab ular profilda, biroq oldki profillar mana просто buni sotib olganman bu mana profilni, katta profil. Bitta to'rttasi bor. Ha, endi так biz оружие ga kiramiz. Bu оружие kerak bo'ldi. Так, bu yerdan galereya edi. Mana galereyaga kelsak, galereyada manaqa bu bor. Bu bor, mana блядь, просто jalab unga pichoqcha bor jalab. Har xil narsalar bor. Mana bu sotib olganimiz almazga tushib bo'lgan quloq bor, bizada bitta quloq. Endi bitta quloq bor, keyin bomba bor. Bomba bor, keyin bunaqa bombalar bor. Judayam bomba judayam ko'pda просто. Bomba judayam ko'p, bunaqa skinlar bor. Qaranglar sizlarga boru. Men oldin olganlarni ko'rsataymi sizlarga, oldin olganlarni. Oldin olganlarni ko'rsataymi? Hozir oldingi menda bo'lgandir. Vaqtinchalikka bo'lgan, просто. Jalab narsalar bo'lgan menda, блядь. Bunga qarang. Voy, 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 просто. Bunga qarang jalab. Qanday ебать. Bunga qarang. Endi qaranglar, anaqa qilib ko'rsatayinda, mana qilib kirib. Mana o'zida to'rtta skin bor. Endi Akirjetdan uchtasi bor, Skardan bunaqalar bor. Grozadan uch xil bor. Hammasidan shunaqalar. Bunaqa 48ga bor. Anturga bittasi bor. Oldski просто. Kim biladi shuni bola? Bunaqalar bor, AUG bor. Agar video yoqqan bo'lsa, shunday like, obuna bosib tashlanglar kanalimizga. Kanalimizga like bosmagan bo'lsa, like bosib kanalimizga streamga. Voy, jalab stream deb yuborman bola, stream o'tgandan. Bunaqa voy. Voy, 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 bunaqalar bor ekan. Bunaqasi bor, jalab. Buning qarang, voy. Chiqib ketdim. Voy. Endi bizga bunaqa kelsak, aksiyani ko'raman, masalan, aksiyada bormi skinlar mani. Bunaqasi bor ekan. Bizda bu narsa yo'q, mana emo UMPlardan bunaqa UMPlar bor bizada. Har xil. UMPlardan bunaqasi mana eng o'rta. To'rt deganda o'rta emas deng. MP4lardan bunaqa mancha oldin necha olganman, buni 99 manda kimda bor shunaqa oldski. Buni necha yil oldin olganman, olib emasdan bir 2 yil shu bunaqa bizada nima bor, vektor. Uychalab bunaqasi bor ekan bizada, voy. Shuni qo'yib yuboraymi? Bunaqa magon bor, bizonlar bor. Bizonlardan uncha yo'q lekin. Dravashlarga kelsak, olti o'q dravashlarda mana skilllar bor. Bitta knapsekalik skilllar bor bizada. Spakda bunaqasi bor, bitta knapsekda bunaqa 90 da bor. Oldin olganman necha marta. Так, bizada Magjetda uchta skin bor, bunaqa sariq, bunaqasi bor. Bunaqasi bor ekan. Bu da ikkita bor. Блять, просто. Bunga xolligi voy. Voy, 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 voy. Mana bittasi bor, budan bittasi. Snayperlar yaratmasak, bunaqa snayperlar bor bunda abimda. Boshqalar. Budan ikkitasi bor ekan. Bittasi, budan da bittasi. Eagle'dan bittasi, ikkita ekan. Bitta Eagle, ikkita ekan. Bitta, bitta. Ha, bunga qarab manga bo'lsak, bitta ikkitasi bor. Bitta knapsekda, bundan mekanikdan bunaqalar bor. Voy, bunga qorlar, voy, charoq. Voy, блин. Pulli ekan, lekin 8 yillik почти. Bunaqasi ikkitasi bor manda. Bunaqa otadigan bor, Angliyada bergan bilan bor 8. Budan bor, mana ikkitasi almashtirib bo'lgan. Bu bor, boya просто olganman. Bunaqasi judayam ko'p-da. Katta. Voy, voy, voy. Так, bizlar endi tabaqa shunaqalarga o'tsak, bunaqa mana tabaqlar bor, janob, oldin bo'lsin. Voy, блядь. Bularda 10 bittasi bor ekan, janob. Mana, блядь. Ha, hammasi bir-biridan qochmaydi. Qaysi birini qo'yay desam bilmayman, блядь. Hammasi bir-biridan qochmaydi, janob. Budan beshtasi bor, bunaqasi bor, bunaqa qiladigan bor, bunaqa sepma bir bor, короче. Sifradigan narsa bor. Bittasi. Bu bor, bu ham bor, qilichlar sakkiztanadan skillardan uchta. Bunaqasi, bunaqasi, bunaqasi. Buni sxoytgamidan olganman manimcha. Buni almozga tushirganmiz. Budan to'rtta skillar bor. Bunaqasi bor, qorasi. Bunaqa sariq bor, bunaqa muzq elsi bor. Olloh uysi bor. Кулак ka kelsak, mana bitta кулак bor. Короче, granataga kelsak, 26 granata. Ебать, 26 granata просто. Voy, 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 bunaqalari bor. Normalsini qo'yib yuboraymi o'zimga? U 9 bor ekan. Voy, odamning boshi chiqadigan. Bu bilan bo'ri chiqargan jalab. U odam chiqyaptimi? Superman emasmi? Budan hech chiqmaydi. Voy, gilamcha chiqdi budan. Nechani chiqmayapti. U бля, bu qurbaqa chiqargan. Shunaqa oldida shu, бля, qurbaqa chiqarkan ichida. Блять, bu ichidan buncha chiqmayapti. Bu deb chiqdi bu. Shu прям олдский. Voy, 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 bolalar. Бля, стена ga esi bormi? Shunaqa bombaga esi bor ekan. Akula chiqar ekan inshaalloh. Shuni bitta qo'yib olaylik chiqani. Bu bunaqa skin yo'q. Bunada bizada bunaqa стенка bor, короче, buni Prime 3da olganman, bugun olganman. Endi bugun Prime 3 bo'ldi. Bunaqa bor, bunaqasi yana bilan bu normal oldim olgan. Bu sariq skin. Master bir приложение, короче, yig'ib olasan. Bu anime bor. Bu bor. Buni master bo'lsam, bu bunaqa bor. Degan bu. Buni ham bu man Narutoda olgan ekanman. Buni ham master bo'lib olasan. Bu bor, ajdarhacha oldski. Ha, bo'ldi. Endi yana nima ko'rayotgan bor, bolalar? Mana bitta gildiyam bor. A, yana nima ko'ramiz? Bolalar, nima bor chat? Так. Personaj deb ko'rish shart emas bu. Profilni bitta ko'rasan. Ancha video o'z nihoyasiga yetdi manimcha. Video yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib, kanalimizga bitta obuna bo'lishlarni so'rab qolaman. Ya, aytgancha bitta пропуск ko'rasan, o'g'lim. Kim bitta пропуск? Пропуск lar bor. Bo'lsam videoni bizlar bo'ldi, hammaga xayr. Bugun sizlar bilan bo'lgan Solo Prepare.